hurmatli do'stlar, MrOtabekTv kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Oxirgi 3 oy davomida pandemiyani deb barcha to'ylar, qolaversa hamma tadbirlar vaqtinchalik to'xtatilgan edi, lekin bugundan boshlab Nyu-Yorkda kota tadbirlarga qisman ruxsat berishdi va bugun iyul oyini boshida eng birinchi o'zbekona to'yda xudo xolisa xizmatda bo'lamiz. Ushbu to'y qanday o'tishini men sizlarga ko'rsatmoqchiman. Marhamat. Bu esa Firuza Latipova. Setora guruhini afsonaviy vokalisti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yana bir marta. Tabriklayman, eng birinchi to'ydamiz pandemiyadan keyin shu yerda Nyu-Yorkda. Nimalarni his qilyapsiz? Eng birinchi to'yda 3 oy davomida uyda mazza qilib o'tirdingiz. Juda ham vaqtli mumkin, chunki qo'shiq aytaman bugun. Va pul ishlayman. Va qo'shiq aytaman. Hammaga salom. Xudo xolisa, avgust oyiga menimcha juda ko'p zakazlar bo'lyapti, to'g'rimi? Xudo xolisa. Juda ham yaxshi. Hozir narsa bo'yida. Chunki o'zbekchilikda ikkita kasallik bor. Birinchisi bu ko'z deydi, ikkinchisi shamoladi. Ko'z deymasin. Pandemiyani yo'qolayotgani ko'z deymasin. Siz bilasizmi, pandemiya nima degani bilasizmi? Qaysi so'zdan olingan? Yo'q, bilmayman. Panda hayvonini olingan. Panda hayvoni bir kunda 12 soat ovqatlanadi. Shuning uchun 3 oy davomida pandemiyani deb hammamiz ozgincha sabr qildik. Sizga omadlar tilayman. Rus tilida aytganda творческий вам узбеков. Спасибо вам тоже. Butun to'y jarayonini men ko'rsatmoqchiman. Rahmat. Kelin kuyov o'tiradigan joy to'y taxminan 180 kishilik taxminan. Balki undan ham ko'p keladi. Marhamat. Stolni ko'rsataman. Qandra shirak. Ko'rib turganingizdek, qizil ikra, qora ikra, chet el ikrasi yo'q. Oddiy qanday O'zbekistonda bo'lsa, dasturxonlar to'ylarda xuddi shunday bo'ladi. Butun to'y jarayonini sizlarga yana ko'rsatib berishga harakat qilaman. Faqat iltimos, hozirdan bitta like sizlardan o'rganib ketsin, chunki oxirida hamisha ko'pchilik esdan chiqarib qo'yadi shu like qo'yishni. Kelishdingizmi? Demak, ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni davom ettiramiz. Mama,
Thank you.
Qadrli do'stlar, mana bugungi pandemiyadan keyin Nyu-Yorkda eng birinchi o'zbekona to'yini Firuza Latipova bilan birgalikda o'tkazib oldik. Firuzaxon, sizga katta rahmat. Sizga ham katta rahmat. Bugungi to'yda mana ko'rdinglar, nafaqatgina Amerika qo'shiqlari, Yevropa qo'shiqlari, balki bizni o'zbek milliy qo'shiqlari va albatta bizni milliy urf-odatlarimiz ham bo'ldi. To duodan boshlab kelin salomgacha. Menimcha shunday to'ylarni va ayniqsa o'zbek milliy urf-odatlarini qaysi davlatda biz to'yni o'tkazishimizdan qat'iy nazar, mana shu urf-odatlarni albatta saqlab kelishga harakat qilishimiz kerak. Albatta, bir marta esimda bor, siz Key-West orolida kelin salom aytganingizda men shunaqa hali kulturni shokda bo'lganmanki, juda menga yoqqan edi shu kelin salomlarni aytishni davom ettiring. Xo'p, mayli. Kelishdikmi? Kelishdik. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. Rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'zbek tilida obuna bo'lish. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. MrOtabekTv kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim MrOtabekTv kanalida hamda Nyu-Yorkdagi o'zbekona to'ylarda ko'rishganda. Ko'rishguncha salomat bo'ling.